Assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari. Amerika Qo'shma Shtatlari O'zbekistondan bir necha ming Afg'onistonlikni qabul qilishni so'ramoqda. Amerika Qo'shma Shtatlari Tojikiston, Qozog'iston va O'zbekistonga amerikaliklarga yordam bergan 9 ming Afg'onistonlikka vaqtincha boshpana berishini so'ramoqda. Ma'lum qilinishicha ushbu bitim Afg'oniston masalasida Markaziy Osiyo mamlakatlari bilan kelgusi hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha kengroq kelishuvning bir qismi bo'ladi. O'zbekiston va Tojikiston tashqi ishlar vazirlari shu hafta ichida Vashingtonda bo'lib turibdi. Tomonlar AQShga ushbu ikki mamlakat hududida razvedka hamda kuzatuv olib borishga imkon beradigan bitimni muhokama qilmoqda. Qayd etilishicha, AQSh va xorijiy davlatlar qo'shinlari Afg'onistonni tark etayotgan payt qariyb 26 ming ortiq afg'onistonlik o'z vatanida xavf ostida qolmoqda. Ular o'z vaqtida Amerika Qo'shma Shtatlarining Afg'onistondagi operatsiyalariga ko'maklashgan. Shu sabab tobora faollashib borayotgan Talibonning ularga hujum qilish xavfi mavjud. Xalqaro koalitsiya qo'shinlariga asosan tarjimon sifatida yordam bergan 10 minglab afg'onistonliklarning taqdiri alohida tashvishga solmoqda. Toliblar ularni xoin deb bilishadi va allaqachon nafaqat tarjimonlarning o'zlarini, balki yaqin qarindoshlarini ham namoyishkorona qatl qilishgan. AQSh harbiy dengiz flotining admirali Blomberg uchun yozgan maqolasida har qanday usul bilan, hatto buning uchun ularni ommaviy ravishda evakuatsiya qilishga to'g'ri kelsa ham Amerika Qo'shma Shtatlari ittifoqchilarini Talibondan himoya qilishini taklif qilgan. Aks holda ularni Vietnamda qoldirilgan Amerika ittifoqchilarining qiynoqlarga solingan taqdir kutmoqda. Massachusets shtatidan vakillar palatasi a'zosi hamda sobiq dengiz piyodasi Set Multon alohida viza shartlariga loyiq deb hisoblangan hamda AQShga yordam bergan 20 ming tarjimon va boshqa afg'onlarni evakuatsiya qilish to'g'risidagi qonun hujjatlarini tayyorlamoqda. Toshkentda bo'lishi kutilayotgan anjuman joriy yilning 15-16 iyul kunlari Toshkentda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan tashkil qilingan Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy bog'liqlik, tahdidlar va imkoniyatlar mavzusidagi yuqori darajali xalqaro anjuman bo'lib o'tadi. Unda taxminan 14 dan ortiq davlat rahbarlari ishtirok etadi. Qayd etish kerakki, Afg'oniston masalasi ham xalqaro anjuman kun tartibidan o'rin oladi. AQSh qo'shinlarining Afg'onistonni tark etishi eslatib o'tamiz, joriy yilning may oyida AQSh Afg'onistondan o'z qo'shinlarini olib chiqish ishlarini boshlab yubordi. Shu vaqtgacha Amerika o'z harbiy kontingentining 3dan 1 qismini bu mamlakatdan olib chiqib ketdi. Ma'lumot o'rinda 2020 yil fevral oyi oxirida AQSh va Talibon tinchlik shartnomasini imzoladi. Kelishuvga ko'ra, Amerika qo'shinlari shartnoma tuzilganidan 14 oy o'tgach, aniqrog'i 2021 yilning mayigacha Afg'onistonni tark etishi kerak edi. Biroq bu jarayonning start olishi biroz kechikdi. Joriy yilning 14-aprel kuni prezident Jo Bayden AQShning Afg'onistondagi missiyasi yakunlanganini va 1-maydan boshlab ushbu mamlakatdan qo'shinlarni olib chiqishni boshlashini e'lon qildi. Unga ko'ra, qo'shinlarni olib chiqib ketish 11-sentyabrgacha yakunlanishi kerak. Faollashgan Talibon qayd etish kerakki, Amerika Qo'shma Shtatlari o'z qo'shinlarini Afg'onistondan olib chiqishni boshlagandan beri Talibon keskin harakat qilmoqda. Tasdiqlangan ma'lumotlarga ko'ra, so'nggi 10 kun ichida Afg'onistonning Tojikiston bilan chegaradosh 4 viloyatida hukumat kuchlari va Talibon o'rtasida to'qnashuvlar bo'lgan. Natijada Tahor viloyatining Chaxeb, Yangiqal'a, Darkat, Dashtiqal'a, Xojag'or tumanlari, Qunduz viloyatining Dashti Archi, Imom Sohib va Qalayzol tumanlari, shuningdek Sherxon Bandar va Kokul nazorat punktlari Talibon nazoratiga o'tdi. Birlashgan Millatlar tashkiloti ma'lumotiga ko'ra, 22 iyun holatiga Afg'onistonning 50 dan ortiq tumanini egallagan. So'nggi kunlarda toliblar bilan janglarda og'ir zarbaga uchragan Afg'on qo'shinlarining qo'shni respublikalar hududiga qochib o'tish holatlari kuzatildi. Jumladan, joriy yilning 22 iyun kuni 130 dan ortiq Afg'on harbiylari chegaradosh Tojikistonga, 23 iyun kuni ularning 53 nafari O'zbekistonga qochib o'tgan.